Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Navbatdagi ishimiz qilmoqdamiz. Bu Damas EcoPoint profil mokko цвет ga qilib beryapmiz. Romimiz razmeriga keladigan bo'lsak, eniga 1.40, bo'yiga 1.47. Bu ham xuddi shunday, o'rtadan bitta ochiladi. Sifati juda ham zo'r chiqyapti EcoPoint profilda. Ko'pchilik so'rashadi, nima sizlarni ishinglar qimmat, bozorlarda arzon ishlar deb. Mana shu ishimizni переделка yana bittasi tashlab ketgan edi. Ko'rib turibsizlar. Краска lar ko'chib ketadi. Biz sifatlari bor. Ko'rishinglar mumkin. Bizda kraskasi ko'chib ketadigan materiallar yo'q. Ekopon profil qalinliklari ham juda ham zo'r holatda chiqyapti. Ekopon profilimiz narxlari kvadrat metrini 650 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Vodiy bo'ylab shunaqa narxlarda qilyapmiz. Sizlarga maslahatim, soydan chiqib qo'yganinglar puliga arzimaydi. Kimga shunday akfa eshiklar kerak bo'lsa, Ekopon profil, akfa profil, Alobest har bir firmasidan bor. 91 487 12 37 nomerlarimizga aloqa chiqa olasizlar. Vodiy bo'ylab shunaqa yengil holatda arzon qilib beramiz.